Hozir Rossiyada vaziyat qanday? Muhojirlarning holati chi? Ayniqsa mana shu bir oyda yoqqan tinimsiz qorda juda ham muhojirlarning qadri bilindi. Ishchi kuchiga ehtiyoj katta, ikkinchi tarafdan tinimsiz reydlar bo'lyapti. Davrani yorib chiqdim-da qo'lda mikrofonni olib qo'ydim. Bizga bunaqa qo'shiq kerak emas dedim. Sen bizni qo'shiqni buzib aytma dedim. Muhojirlik sizga nimalar berdi? Zo'r bo'lib ketdi. Bu oddiy gap-da. Muhojirlik oson emas. Men topsam, yo'qotishga tayyor turaman. Yo'qotsam, topishga tayyor turaman. Ayol kishini muhojirlikka chiqishini eng qiyin jihati nimada? Voy, juda qiyin savol bermaysiz. Yonida endi juft halola hamrohi bo'lsa, unga tirgak bo'lib turadi, uncha bilinmaydi, lekin yolg'iz muhojirlikda yurishini men oson deb o'ylamayman. Farg'onalik Gulchehra Akbarova Moskvada bir paytning o'zida 11 ta joyda ishlaydi. 2021 yilda uni super farosh deya ta'riflab video lavha qilgandik. Oradan 2 yil o'tib, Gulchehra bilan Istanbulda ko'rishdik. Gulchehra, necha yildan beri muhojirlikdasiz? Shu muhojirlikka chiqqanimga 14 yil bo'ldi. Mana bu yil 14 yil to'layapti. 2024 14 yil bo'ladi. 2010 yilda chiqqanman. 14 yildan beri faqat Moskvadasiz. Albatta, Moskvadaman. Moskvadan boshqa joyga muhojirlikka chiqmaganman, Moskvadaman. Hozir Rossiyada vaziyat qanday? Muhojirlarning holati-chi? Mana bu yil migrantlarimizni ko'plari uyiga qaytishga majbur bo'ldi. O'zlarini ishini topdi ham, ichida boshqa ishlarga o'tib ketishlar ham bo'ldi. Asosan bular eng ko'p qismini agar dvorniklar deb hisobga oladigan bo'lsak, mana shu dvornikda bir oy ichida tinimsiz yoqqan qor oqibatida va bularni beriladigan oyligi qoplamagani uchun bular ish tashlash qildi. Ko'pi men shu pulni o'z vatanimda ham topaman, O'zbekistonda deb ketib qolganlari juda ko'p bo'ldi. Sababi men ko'chada asosan ko'p yurganim uchun ko'p suhbatlashdim bu yuzasidan. Baribir hali tanigan odamlaringiz birdan yo'qolib qolsa xavotir bo'lasiz. Qani falonchi, qani pistonchi deb so'rasangiz, ketdi vatanga deydi. Ayniqsa mana men yashab turgan o'sha sentr joydada 4ta yoki 5ta o'sha dvorda bolalar qolishdi-da. Buni sababi aynan o'sha pulga borib taqaldi. Ish ko'p, pul to'lash juda miqdori kamayib ketdi. Ayni damda hozir Moskvada ish ko'p, lekin puldan hali pulni oylik oshirish hali bo'lgani yo'q, lekin dvordagilarni o'sha qolgan qismiga o'sha bitta tochkada 7ta 8ta dvorda odam qolgan bo'lsa, oyliklarini ko'tarib berishdi. Boshqa sohalarda men hali oylik ko'tarilganini, aynan o'zimni sohamda o'sha 9ta 11ta joyda ishlaydigan bo'lsam, o'zimni sohamda hali oyligimni ko'tarilganini sezganim yo'q, lekin o'sha ish beruvchilarim meni o'sha ishni tashlab chiqib ketishimdan xavotirda turibdi. Chunki 13 yil bitta joyda ishlashni o'zi bo'lmaydi. Hamma narsani tushunib qolganingiz uchun bular o'zini yaxshi ishchisini yo'qotgisi kelmaydi. Men hali bu savolni ularga qo'ymadim, oyligimni ko'tar deb. Ular hali jim turibdi, lekin meni ish tashlashimdan jiccha xavotirda. Demak, muhojirlarning qadri ortibdi. Albatta, muhojirlarni ayniqsa mana shu bir oyda yoqqan tinimsiz qorda juda ham muhojirlarning qadri bilindi. Yo'lda harakatlanishlar mana juda ko'p. Baribir ularning aholisi u ishlarni qilmaydi. Shuning uchun baribir bizga muhojirlarga nisbatan talab bo'ldi-da bu safar. Bir tarafdan qadri ortdi, ishchi kuchiga ehtiyoj katta, ikkinchi tarafdan tinimsiz reydlar bo'lyapti. Albatta, tinimsiz reydlar, endi reydlar ham har doim bo'lib kelgan narsa. Men har doim ogohlantiraman. Mana o'zim farrosh bo'lib ishlasam ham bilasizmi, Sohiboxon? Odamlar juda ko'p telefon qilishadi. Dokument yuzasidan, nimagadir menga telefon qilishadi. Kvartira yuzasidan, dokument yuzasidan tojik, o'zbeklar juda ko'p telefon qilishadi. Sizda dokument bilar ekansiz, siz kvartira bilan shug'ullanar ekansiz deydi. Bilmayman bunday ma'lumotlarni kim tarqatib berishib, kim nomerimni berishadi. Lekin men birozda hazil qilib kulaman. Mendan shvabra so'ranglar, bir uborka qilgani narsa so'ranglar deyman. Men realtor emasman deyman. Yo, men dokument bilan shug'ullanmayman deyman. Keyin kimdadir kimgadir ishonch hosil qilsam, kimnidir o'sha hujjat tayyorlashlariga to'liq o'zimni kafolatim bo'lsa, men o'sha odamni tavsiya beraman. Balki shuning uchundir ular menga murojaat qilsa kerak ishonishib. Tan bilmayman yana.
Lekin ko'p holatlarda juda ko'p kechasi kunduzi qo'ng'iroq bo'ladi. Hamma aytadi, sizni telefoningiz 24 soat yoniq turadi, internetingiz deydi. Endi u yoqdagi vaziyatni o'zim bilaman, shuning uchun hammaga javob berishga harakat qilaman. Siz ko'p yildan beri Moskvada ishlab, tajribangiz borligi uchundir. Balki shunday. Sizni nazaringizda muhojir kim u? Muhojirlik nima? Ay, juda qiyin savol bermaysiz. Menimcha bu muhojir degani endi o'zini vatanidan, bola-chaqasi, oilasi, butun qarindosh urug'ini tashlab mana shu tirikchilik qilib boshqa davlatga, o'sha boshqa davlatda endi mehnat qilib pul topishga ketgan odam muhojir bo'lsa kerak deb bilaman-da. Muhojirlikning hech bir pozitiv jihati yo'qmi? Muhojirlikda pozitiv jihatlari, bilasizmi, muhojirda ichidagi dardini hali hech kim qo'shiq qilib ham ayta olmaydi. She'r qilib ham ayta olmaydi. Men bunga kafolat beraman-da. Hali yoritishi mumkin, hayotini yoritishi mumkin. Bir she'rda ifoda etish mumkin, qo'shiqda ifoda etish mumkin. Lekin uni yuragini tub-tubidagi o'sha ozgina cho'x bo'lib turgan alamini, sog'inchini uni hali men hali o'qib yo qaydadir kitobda o'qimadim yoki bir kimdadir qo'shig'ida faxr tuymadim-da. Men sizga bitta voqeani aytib beraman. Biz 2 yil oldin yo 2 yil yo 4 yil oldin nimaga bordik? Shu Budinxada bir Navro'z bayramimizga bordik. Navro'z bayramiga qizlar bilan bordik. Shu yerda aylanib yurdik, aylanib yursak bir joyda kafeda konsert bo'lyapti. U yerda butun O'zbekiston muhojirlarimiz tomosha qilyapti. Endi haligi xonanda bizni qo'shiqlarni shunday buzib aytayaptiki. Endi meni yonimda dugonalarim ham bor, bir o'zim emasman. Endi guvohlik beraman deb balki videoni ko'rsa aytsa ham kerak. Balki o'sha paytdagi video ko'rgan, o'sha holatni ko'rganlar ham buni tasdiqlasa kerak. Endi o'sha joyda turibmiz. Hurmatli haligi nima qo'shiqchimiz xalq artisti Farrux aka Zokirovni chay xana-xana chay qo'shig'i bor-ku. Shuni shunday buzib aytyapti-da. Gitarani ovogan chay xana-xana chay deb to'xtatib qo'yapti-da, yana davom etyapti. To'xtatib qo'yapti, yana bu nima qilliq dedim-da, atrof to'la odam. O'zbeklar to'plangan, hamma o'tirib olgan stollarga shunday davrani yorib chiqdim. Davrani yorib chiqdimda qo'lda mikrofonni olib qo'ydim. Endi uni rus tilini zo'r bilmayman men. Davrani shunday qo'lidan olib qo'ydim. Qo'lidan olib qo'ydimda bizga bunaqa qo'shiq kerak emas dedim. Sen bizni qo'shiqni buzib aytma dedim. Qo'lidan shunday olib qo'ydimda Yulduz opa Usmonovani adoying bo'lganmiz seni O'zbekiston degan qo'shig'ini o'zim aytib yubordim o'sha joyda. Ishonasizmi, odam to'lib ketdi-da. Qiychu, meni ovozimni o'sha birov eshitmay qo'ydi. Hamma o'sha qo'shiqqa berilib ketgan oldimga chiqib olib, yelkamdan quchoqlab olishganda, mana ko'ryapsizmi, bularni sog'inchini hali hech kim menimcha juda og'ir ifoda etish. Muhojirlar umrini tirikchilikka sarflab yubormayaptimi? Nima deb o'ylaysiz? Endi tirikchilikka sarflayapti desam ham to'g'ri bo'ladi, sarflamayapti desam noto'g'ri bo'lib qolishi ham mumkin-da. Lekin sarflayapti, qaysidir ma'noda sarflagan vaqti foyda beryapti. Nimaga kimdir farzandini o'qityapti, kimdir borib dang'illama uy quryapti, kimdir mashina olyapti, yana kimdir nimagadir ega bo'lyaptiki, bular o'sha yo'qotgan vaqtiga achinmayapti. Ba'zilari bor, 4 yil, 5 yil, 10 yildan beri yurishib, hech narsa qila olmaganlari ham bor-da. Mana bular achinsa bo'ladi, lekin bu muhojirda yurib nimasidir o'zini maqsadiga erishgan odam borki, men achinyapti deb o'ylamayman bu narsani. Lekin muhojirlik sizga mana shunday imkoniyatni berdi. Mana Turkiyaga kelib dam olyapsiz. Allohga shukr. Allohga ming qatla shukr. Bu narsanichi orzu qilganimga Allohga ming qatla shukr. Hali hech qancha bo'lmadi. Shu yangi yilga yaqin arafada shunday o'yladim, yo Egiptga borib dam olaman, yo Turkiyaga boraman deb o'zimcha hamma joydan bilet surishtirdim, tur agentstvalardan. Bilet Egiptga atkaz bo'ldi. Yana birdan keyin rozi bo'lishdi vizasiz ham. Mana shunday bo'lib turgan paytda mana nasib qilgan ekan Istanbulga kelib, yangi yilni bu yerda kutib,
Ana siz bilan uchrashib, chiroyli suhbat o'tkazib, niyatni har qancha yaxshi qilsangiz, Alloh o'zi yordam berar ekanda, qo'llab-quvvatlar ekan. Ko'pchilik aytdi, onangni oldiga bor, onang baribir ali, sinfdoshlarim, onang yoshi ulug', baribir onani keyin topolmay qolasan, u bu dedi, onamga opamlar ham aytishni xohlamadik oldim. Xavotir bo'ladi sen uzoqqa ketsang, aytmay qo'ya qol deb shuna dedi. Keyin o'ylab turib aytdim Sohibaxon. Onam quvansa tirikligida quvansin. Ona farzandini qaysidir ma'noda yutug'idan quvansin. Onam xursand bo'ldi. Aytdim, mayli bor bolam, o'ynab ke dedi. Chunki meni bu yerga kelib, o'zim ishlab, pul topib, halol pulimdan mana shuncha sarf qilib kelib dam olib ketishim onam uchun ham bitta baxtda. Onam shuni men o'lgandan keyin nima qilaman? Onamdan keyin qaylarga borib, mehmon bo'lib, qaylardir davralarda to'ldirib o'tirish menga onamdan keyin tatirmikin? Mana shu savollarni o'zimga berdimda, keyin onamga aytdim, ona duo qiling. Men Turkiya degan joyga boraman dam olgani desam, oldin iyi qo'rqmaysanmi dedi, keyin yo'q, rozi bo'ldi, bor bolam, o'ynab ke dedi. Mana shu gapini o'zida demak farzandini qaysidir ma'noda yutug'idan onam quvandi. 10 yil ishlab birinchi marta. Albatta, 10 yil ishlab kam, bilasizmi, qancha ishlasangiz ham kam tugamas ekanda. Muammo ham tugamas ekan. Hammasi qo'shilib, endi odam uni uchun o'zida kuch bo'lish kerak ekan. Hammasini yengib o'tishga harakat qilish kerak ekan. Aytdim, boshiga nima kelsa, inson kulib qarshi olishga tayyor turish kerak ekanda. Haligi bitta narsa, menda bitta o'zimga bir narsani maqsad qilib, yuragimda bitta narsa tugib olganmanda, men topsam yo'qotishga tayyor turaman. Yo'qotsam topishga tayyor turaman. Opamlar aytadi, sen pulni topgan pulingni qadriga yetmaysan deydi-da, ba'zida sharflaganimni ko'rib. Yo'q deyman, pullar men bilan oxirigacha ketmaydi deyman. Pullar oxiratimga savol javob bo'lmaydi deyman-da. Hozirgisi qoladi deyman. Keyin qo'limdan kelsa kimgadir yordam beraman bo'lmasam. O'zimda harajatlarim, shu men ham o'sha kimgadir o'xshab qolib, yo hokimiyat eshigiga borib, yo yana qandaydir rahbarlar bezovta qilib yordam so'rab, naqadan xudo saqlasin deyman-da. Harakat qilgim keladi, chunki oyoq qo'lingizda xudosini uchun but qilib berib qo'ygandan keyin buni kerakli joyga ishlatish kerakdi, oyoq qo'ldi ham. Shuning uchun Allohga shukr berib turibdi. Ishlab turibmiz, sog'lommiz, xudoga shukr. Yana harakat qilamiz. Hozir kechinmalaringiz qanaqa? Kechinmalarim endi orzu niyatlarim ko'p. Kechinmalarim ham, meni kechinmalarim faqat quvonchli narsalardan iborat. Bir kunim quvonchli bo'lsa, kimgadir foydam tekkan bo'lsa yoki kimdir ko'nglini xursand qilgan bo'lsa, biling, dunyoda eng baxtli ayol men bo'lamanda. Agar kimdir dilini og'ritib qo'ysam, men kechirim so'rashga tayyorman har doim. Hozir hayotingizdan xursandsiz? Albatta. Orqada qolgan yillaringizdan nimalarni ko'rasiz? Orqada qolgan yilimga qarab yashagim kelmaydi. Meni orqada qolgan yillarimda eslaydigan narsam bo'lmasligi mumkin, lekin mana bu oldinga qarab yashashni xohlayman. Meni mana hozir tarmoqlarda chiqqanimda Allohga shukr, ko'p tanildim tarmoqlarda, ko'pchilik taniydi, shunga yarasha hurmat qiladi. Men mana shu shunisiga shukr qilaman, Allohga shukr qilaman. Demak, men yashayapman. Borman, kimgadir foydam tegyapti. Men harakat qilishim kerak, buning uchun orqaga emas, men oldinga qarab yurishim kerak. Shuning uchun men orqaga qarab hali yo'qotgan narsalarimni ko'rib turib, voy deb qo'rqib ketgim kelmaydi-da. Men oldinga qarab o'sha u baland joy turgan bo'lsa, keyin el qatori men ham harakat qilay, yaxshi bo'lsin, degan yaxshi niyatda yaxshilikka qarab harakat qilaman-da. Muhojirlik sizga nimalar berdi? Muhojirlik menga, bilasizmi, sabr toqat berdi. Do'stlar, tanish bilish hammasidan yaxshi insonlarni ro'para qildi muhojirlik. Muhojirlik menga hayotni o'qitdi. Uncha munchasiga bardoshli bo'lishni o'rgatdi-da. Muhojirlik oson emas. Muhojir deb qo'yadi, ha, bu Rossiyada ishlab keldi, yo bu Germaniyaga ketibdi, yo bu Afrikada qayerdadir ishlab ketdi, u zo'r bo'lib ketdi. Bu oddiy gap-da. Bu
bunu deb gapirganda tagidagisini o'sha insonni o'qib olishingizni o'zi juda ham azobda. Mana shu insonni men agar o'sha qiziqchimiz Avaz aka aytgandek haligi ming zo'rini ham yuragida dardi bor deb aytgan edi bir konsertida. Xud shunday. Men shu insonni gapiga qo'shilaman. O yurakdagi dardini hech kim o'qiy olmaydi. Hech kim o'qiy olmaydi uni. O'sha odamni o'zidan boshqa odam o'qiy olmaydi uni. U shunday narsada, u sizga ko'rinmaydi. U qalamga ham chiqmaydi, u qog'ozda ham bitilmaydi. U o'sha yurakda klapani yopilib qoladi dedimi? Balki o'sha dardda o'shani muhojirda dardida yurak klapani yopilib qolgandir u. Chiqmaydi u narsa. O'zimnikini men o'zim sezaman. Boshqasi o'zinikini o'zi sezadi. Uni men bir kishi bilan dugona bo'lib ketib, bunday bo'lyapti deb aytib berishim uchun chiqmaydi-da bu yoqqa. Har qancha harakat qiling. Och qoldim dey, ustim yo'q dey, pulim yo'q dey, nonim yo'q deb yig'lay, lekin asli tubidagi narsa bu chiqmaydi. Chiqarganda men chiqarardim, chiqmaydi. Buni hech kim his qila olmaydi. Qurgan uy, bu mashina, bu hayot, chiroyli kiyinish, yo, bu narsalar muhojirni hayotini yuzaki bezab ko'rsatishi mumkin, lekin ichki tuyg'usini bezata olmaydi bu narsa. Ayol kishini muhojirlikka chiqishini eng qiyin jihati nimada? Oy, men gapirmaysiz, eshitmang. Ayol kishini muhojirlikka chiqishi eng yomoni bilasizmi, ayol kishi oilasini sog'inadi-da. U telefonga qarab farzandlari bilan hay yaxshimisan, nevarasini erkalatishlari, men o'zimdan misol qilib olaveray. Lekin juda ham og'ir bo'ladi. Og'ir bo'ladi. Hamma narsaga sabr bardosh kerak bo'ladi. Ayol kishini musofirlikda agar u yolg'iz bo'lsa, yonida endi juft halola hamrohi bo'lsa, unga tirgak bo'lib turadi, uncha bilinmaydi, lekin yolg'iz muhojirlikda yurishini men oson deb o'ylamaymanda, bu juda ham qiyin narsa. Eng ko'p nimalarda pand bergan sizga ayolligingiz? Ayolligim, ishonuvchanligimda. Men baribir ayol kishining ko'ngli erkak kishiniga nisbatan sal ko'ngli bo'shroq bo'ladi. Nimagadir ishonib qolasiz darrov. Men mana shu tarafdan pand yeganman, lekin hech qachon xafa bo'lmayman. Chunki yiqilib hayotda yiqilsangiz, turishda o'zingiz eplasangiz, balki o'shalarga ham rahmat aytaman men hozir. Meni balki shunday hayotda yiqilib turib turishimga, yuragimga og'riq bergan insonlarning yordami kattamikin deb o'ylab qolamanda ba'zida. Chunki men ana ko'chada o'zim sayr qilishni yaxshi ko'raman. Nimaga? Meni oldimda kimdir yursa, meni o'ylagan o'ylarimga xalal beradi. Men uni savol-javob qilishim kerak. Meni o'zimni fikrim qolib ketadi-da. A men o'zim yursam, o'zim bilan o'zim gaplashaman. Ertangi kunimni nima qilaman? Bugun nimam bilan tugatdim, ertaga men nima qilmoqchiman? Men qanday yashamoqchiman ertaga? Men mana shu o'zimga o'zim savol berib, mana shu yo'limda davom etaman. Ko'pchilik aytadi, siz yolg'iz bo'risiz, hali kulishib hazillashadi-da. Yolg'iz yurasiz, u bu dedi. Menga juda ham ma'qul tarafi, men o'ylaydigan paytda, oldimga maqsad qilib qo'yadigan paytimda, endi farrosh muhojirda 13 yil, mana 14 yildan beri farrosh bo'lsam, meni o'ylaganim faqat farroshman deb shvabraga yopishib qolishmasdi. Shvabraga yopishib qolishmas. Men yo'q, farroshman, bo'ldi, farroshmisan, bo'ldi, farrosh. Yo'q. Nima uchun men farroshman deb faqat shvabraga yopishib qolishim kerak? Nima uchun men sotuvchilik qila olmasligim mumkinmi? Oshpazlik qila olmasligim mumkinmi? Yo'q, men hammasi bilan raqobatdosh bo'la olishga harakat qilamanda. Menga qo'limga dokument berib, misol uchun bankka jo'natsa, yo'q, men farroshman deb bank qog'ozini qaytarib yo boshqa narsaga jo'natsa, yo'q, men bitira olmadim bu ishni deb kelishni xohlamayman men. Borib, o'sha ishni bitirib kelishni xohlayman. Men bitta farroshlik bilan cheklanib qolishni xohlamayman. Balki shuni munosabati bilanmi, hamma tanisa kerak deyman.